Deb o'ylashadi. Hozir o'shani tekshirib ko'ramiz. Evet, aka, uring, necha jon bo'ladi? Qilichchi payti hozir. Uchta, 2,5. Endi bolta. Uring. Hozir anaqa bo'lyapsan, joning to'la. Yetolmayapti. Bolta qiling. Sakramas, to'xta, стоп. Jonim to'lasin. Qorin shu dach. Ur. Ikkita. Hozir bu yerda qilich yutdi. Ikkinchi raund. Yutdi. Endi sakrab urishdan. Mayli. Давайте. Qilichni sakrab ur, давайте. Boshdan. Boshdan. Voy, 1,5. 2,5 baribir. Nima? 2,5 baribir. 4. 4,5. Voy, bola. 4,5 emas, ikkita joning ketuvdi o'zi. Birinchi raundda. Aldama. Rostdan? Nima, ko'rganim yo'q. Allosasan. Aldamayapman. Rostdan. Allosan, allosan. Aldamayapman. Endi urib ko'ring. Dayt bizni bola bizga qiyin bo'lyapti hozir. Nima bizni bola ne o'zi sizlar? Mana. Bola uzr, sizlar emas. Jimi. Gapirayotgan turinglar. Bola sizlar Muhammad. Bola ko'rdinglarmi? O'chib turganligingga ham. Bola, men to'g'ri anchadan beri video qo'ymayman. Bola, nimaga deysizlarmi? Chunki menda uyatsiz kuchliryapti. Bola nima deb? Chunki bola bu shuncha mehmonlar keldi. Shuncha hozir video qo'ya olmayman. Hozir qo'ydim, lekin bola hozir yana bir odam kelib qoladi.